Assalomu alaykum. Videomiz Urganch shahar Sputnikda 160 metr kvadratli 2 etajli tayyor remontdan chiqqan hovliga sotiladi ekan. Yonboshlarida garajlarim bor. Fasadlarim bitgan, ko'rsatishimga oppoq ucham polni remontdan chiqqan. Yonboshida garaj ham bor. Girsangizlar, joyning orqasida garaj. 160 kvadrat tayyor remontdan chiqib turibdi. Darvozalari polniy mashina kirib chiqadi. Gaz, svet, suvdan muammosi yo'q. Hamma narsa turibdi. Doğru girip döşebe açıverasizlar. Ko'chasam asfalt. Orientirni aytib o'tib ketaman. Sputnik do'kon. Internet, gaz, svet, suv bor. Pastlayna stupenkalar, kafillar bosilgan, dam eshiklar qo'yilgan. Eshikdan girdik, shundan keng dalon tushgan. Bismillah deb ichki qismiga yurib o'tamiz endi. Tak, girgan yeri oyoq teglari kafil bosilgan. Bu yana laminat pol, teplый pol hamma joy. Rakovina joylari qo'yilgan, fartuqlar urilgan, aynalar qo'yilgan, devorlarimiz ramka urilgan, ramka attachento ko'rishingiz mumkin. Bu televizor antenda narsam bo'ladi, tumbas, postavka tumbasi. Lyustralarni ko'rishingiz mumkin. Attachento fotoğraflar attachento ekan. Buni bu yerga TV postavka qo'yib beraman dedi. Ishqilib kamiz narsalar bo'lsa taxlab beriladi. Pastda zal. Görüşürüz mümkün. Ayaktayla laminat pol, teplый pol, devorlar attachento, aynalarımız bor. Fotoğraflar gipsokarton. Görüşürüz mümkün. Düstur bazılman. Televizyonda qo'yilgan. Rozyetka joyi, antena joylari turibdi. Eshiklar ham oppoq, akkurat eshiklar qo'yilgan. Tak, bu yerdan ikkinchi etajga zina ketgan. Oq zina postavkasi korishniy, temniy korishniy svetda ketgan. Orqadan ko'rib beramiz endi. Bu yerda sanuzel joyimiz. Ayaktalar kafel, teplый pol, rakovinasi, aynasi, uголок vannasi, unitazlari, aristollari qo'yilgan, patroklari plastik, porchkasi bor. Teplый polni sitnalar, shlankalar bedin gitib turibdi. Bularni beklab taxlab beradilar. Bir spalnisi ko'rishingiz mumkin. Taxtadan pol bo'lgan spalnilarda batareya, teplый pol emas, devorlari oboy, gulsiz, skrollni oboylar bosilgan. Aynasi garaj tarafga qarab turibdi, orqa tarafi. Yanda kuxnyasi. Görüşürüz mümkün. Kuxniyalar ham oboy, gulsiz, obishniy. Потолокlar gipsokarton, o'rtasida natijali lyustralar qo'yilgan, fartuqlar urilgan. Pasi podval bankasancha qo'ymoqqa. Kuxniyaniki registrlari qo'yilgan beri. Stenli kotellar qo'yilgan. Nasozlari, stabilizatorlari yetib turibdi, gazlar ham kirib turibdi ekan. Bellar ham kafel bosilgan. Stupenkasi qilingan ekan. Ko'chadan kiraveradigan xoti. Bir mashina girib ko'rasizlar. Savodni kirib turadi. Tak. Zinandiy kladovka, ikkinchi etajni ko'rib o'tamiz. Berlina high-tech variant bo'lib ketib turdi. Ikkinchi etajlar fonda приятный свет urilgan, televizorlar qo'yilgan, ramka tashalgan hamma yerine, batareyalar qo'yilgan, lyustralar qo'yilgan, потолокlar gipsokarton, oldinda ochiq balkoni bor. Ko'rishingiz mumkin. Svet zo'r chiqibdi. Bu tomonda zal. Beramina fonda oboysiz variantda akkuratni ham taxlangan. Televizorlar ishlab turaman. Darak tashibdilar. Ko'rishingiz mumkin.
Fotoğrafda gipsa karton lüstralar koyulgan. Tayyor remontdan chiqib turibdi. Batareyani meni ko'pratib qo'yib turadi. İki etajdan sanuzeli bu. Bu tomonda bir spalni. Arka tarafa qaragan balkoni bor ekan do'st. Ajoyib. Gap yo'q. İkinci etajda yine bir sanuzel diyorlar. Aboy laminat bol batareya koyulgan. Duş oyları metri. Spalni içinde rakovinasi, duş oyları svistitille koyuldu. Ajoyib gap yo'q. 160 kvadrat tayyor remontdan chiqqan hovuz-joy. Kam-kuyimlarni taxlab beraman dedilar. Bahosi $79.000. Soma 950 million so'm. Kimga ma'qul bo'lsa bemalol telefonlashib kelib ko'rsangizlar bo'ladi. Sputnik do'koni yanında. Gaz, svet, suvdan muammosi yo'q. Dokumentlari taxt. Doğru oformit etib olaverasizlar. Remontdan chiqib turibdi. Ko'chalar ham asfalt. Telefon nomerini aytib o'tamiz. 99 946 76 66. Kimga ma'qul bo'lsa bemalol telefonlashib kelib ko'rsangizlar bo'ladi. Tamam, ham yerini ko'rsatdik. Sog' salomat bo'lasizlar.